Endis yurtimiz hayotiga oid ayrim xabarlarning qisqacha tafsiloti bilan tanishing. Birinchi bo'lib uydagilarni gapligiga kirish kerak. 23 yoshli Mirislom 2018-yil O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasiga asosan 3 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilingan edi. Endi yoshlik qildim, mana adashdim. Yomon bolalarga qo'shilib o'zim jahon tillarida o'qiyman universitetda. O'qishimni qaytadan tikladim. Hozirda davom ettiraman o'qishimni, 3-chi kursga o'tdim. Hammasi yaxshi. Noto'g'riligini bildim. O'zim uchun bu ham bitta sinov bo'ldi-da. Jinoyat ishlari bo'yicha Uchtepa tuman sudi tomonidan 22 nafar probatsiya ro'yxatida turgan mahkumlar muddatidan ilgari shartli ravishda ozod etildi. Ularni xulqi, ya'ni ijobiy tafsilanishi hamda o'z vaqtida ishlab belgilangan foizlarni ish haqqini foizlarini o'tkazganligi munosabati bilan jinoyat ishlari bo'yicha Uchtepa tuman sudining sudyalari tomonidan muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilindi. Mirislom kabi kimdir 1 yil 4 oy, yana kimdir 6 oy oldin belgilangan jazodan qutuldi. Ular yana shunday sud zalida o'tirmasliklari uchun ham berilgan imkoniyatdan to'g'ri foydalana olishlari kerak. Umid Olimova, Asirbek Olimov, Mohir Ishmuhammedov, Hudud yoshlari informatsion dasturi uchun.